Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Yana arash muammosiga qaytamiz. O'zbekistonlik prodyuser Toshkentdagi konsertni bekor qilgani uchun arash bilan sudlashmoqchi. Nigora Media Group prodyuserlik kompaniyasi rahbari Nigora Saim xonanda arashni sudga berish uchun barcha hujjatlarni tayyorlaganini ma'lum qildi. Uning so'zlariga qaraganda, konsert bekor qilgani bois prodyuser 50 ming dollar atrofida zarar ko'rdi, deb xabar beradi Repost. Kelishuvga ko'ra, men arash gonorarining 50%ini oldindan to'lagan edim. Menda buni tasdiqlovchi bank hujjati bor. Bundan tashqari, men arash jamoasining barcha 11 a'zosiga chiptalar buyurdim. Bu chiptalar hozir menda. Shunga qaramay, arash kelmadi. Konsert bekor qilindi. Men muxlislarga chiptalarga sarflagan pulni qaytarishga majbur bo'ldim. Natijada men 50 ming dollar atrofida zarar ko'rdim. Hozir menda arashni sudga berish uchun barcha hujjatlar tayyor. U ko'rgan zarar qoplaydi, dedi Nigora Saim. Arashning Toshkentdagi konserti 13 oktyabr kuni bo'lib o'tishi lozim edi. Keyinroq konsert muddati 31 oktyabrga ko'chirildi. Ammo bundan bir kun oldin Arash O'zbekistonga kelishdan bosh tortdi. Bunga o'zbekistonlik tashkilotchilar majburiyatini bajarmaganini sabab qilib ko'rsatdi. Ular va'da qilgan gonorarini to'la hajmda to'lamadi. Shuning uchun biz konsertni bekor qildik. Bizning birinchi guruhimiz Toshkentga 28 oktyabr kuni uchishi lozim edi. Ammo bizga gonorar to'la hajmda to'lanmasa, biz jamoa a'zolariga konsert rejalashtirilgan mamlakatga borishni ruxsat etmaymiz, dedi xonandaning prodyuseri. Biz nima ham deya olardik, aslida kim aybdor ekanligini vaqt ko'rsatadi. Kanalimizga a'zo bo'ling va eng so'ng yangiliklardan xabardor bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.